holat yuzasidan ma'lumot bersangiz, qanaqa sodir bo'lganligi. Kecha bizlar ishdan keyin ancha shubha hujjatlarimiz bor edi. Hujjatlarim mana turadi kun bo'yi ishchi holatda bo'lgani uchun. Shu begona fayl turgan ekanda, shu burchakda stolim shu tomonda. Burchakda begona oq fayl turgan ekan. Bu endi stolimda qaysi hujjat, nima hujjat qayerda turganini bilaman. Shuning uchun bu begona hujjat bo'lgani uchun shunday olib ko'tardim bu yoqqa qo'yish uchun. Begona ham og'ir nima bo'lgani uchun tashab, bu nima bu? Nima ekan bu deb shunday tashadim. Qarab buni bilmaganimizdan keyin endi yonimda mutaxassisimiz bor. Birga ishlab o'tirganimizdan keyin turib ketishdan oldin bunaqa holatni ko'rganimdan keyin boshlig'imga darhol xabar berdim. Boshliq, mana stolimiz ustida shunday begona fayl turibdi. Ichida nima borligini bilmayman. Oppoq qog'oz, lekin og'ir bo'lgani uchun stolimda turgani uchun sizga aytyapman birinchi. Bilmayman nimaligini deb boshlig'imga xabar berdim. Keyin boshlig'im hozir uzoqda bo'lganligi uchun hozir men yetib boraman. Xabar bering darhol huquq tartibot organlariga dedi. Xabar berdim telefon qilib, boshlig'im kelguncha ularda ham xabardor qildim va boshlig'imni koridorda kutib turdim, xonaga kirmasdan. Keyin kelganlaridan keyin yaqin atrofda yashaydigan xodimlarimizni chaqirib, xonani muhrlab, pastdagi chiqish eshigini ham muhrlab ketdik. Bugun ertalab guvohlar ishtirokida ochib ko'rsak, ichida mana 5000 AQSh dollari borligi aniqlandi. Ko'rib, dalolatnoma tuzib, boshlig'imga bildirgi yozib kiritdim. Joriy yilning 16 avgust kuni Toshkent viloyati maktabgacha va maktab ta'lim boshqarmasining ma'muriy binosidagi inson resurslarini boshqarish va rivojlantirish bo'limidagi xizmat xonasida noma'lum shaxs tomonidan fayl papka tashlab ketilganligi ma'lum bo'lgan. Ushbu holat yuzasidan mas'ul xodim tomonidan boshqarma boshlig'ini xabardor qilinib, xolislar ishtirokida qoldirib ketilgan fayl papka ochilganda 5000 AQSh dollar miqdoridagi pul mablag'i mavjudligi aniqlangan. Ushbu holat yuzasidan xolislar ishtirokida davlatnoma rasmiylashtirilib, boshqarma boshlig'iga bildirgi kiritib, xizmat tekshiruv o'tkazish to'g'risida buyruq rasmiylashtirilgan. Hozirgi kunda xizmat tekshiruv o'tkazish jarayonida huquqni muhofaza qiluvchi organlar belgilangan tartibda xabardor qilingan. Ushbu holat shaxsan vazir nazoratiga olingan bo'lib, holat yuzasidan barcha tegishli choralar ko'rishni bildiramiz.